Assalomu alaykum aziz do'stlar, Uz qurilish kanaliga xush kelibsizlar. Mana navbatdagi hozir bitta uyimizni reklama asosida suratga olib sizlarga ko'rsatib beramiz. Yakkasaroy tumanida shunday olmayman. Orientir Rossiya gaz stansiyasining pastrog'ida Golden House domlarining orqasida Mirobod tor 1-ko'chasini shunday mana tushib ko'rishdi. O'ng qo'lda mana mana shunaqa bir high-tech variantda qilib qurilgan uchastkamizni sotilyapti. Bu korrupsiya holatida, mana bu ko'rib turganingizdek, fasadi, ko'chadan ko'rinishi. Hozir uyimizni ichiga kirib, sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Mana bu mahallamizni ko'rinishi. Xo'p, bu yo taraf to'g'rida mana shu yangi qurilayotgan Golden House domlani orqa tarafidagi ko'chamiz. Bu yerdan xo'p, mana kichkina eshik bo'ladi bu yerda. Bu yerda mashina olib kirish uchun garaj bo'ladi, podvalda bo'ladi bu garajimizni. Hozir mana uy ichiga kirib, sizlarga batafsil ma'lumot beramiz. Uyimizning umumiy sotug'i 1.9 sotuqli joyiga mana shunaqa imoratimiz qurilgan. Kirganda to'g'rida 2-chi qavatga chiqiladi. Kiraverishda mana bunaqa bir xol bo'ladi. Mana bu tarafdan ko'chaga qaragan romlarimizni bu yerda bitta 1-qavat uchun alohida hojatxona va bu yerdan oshxona. Bu yer tarafda o'sha mebellar, gaz plita, xullas hamma narsa oshxona uchun kerakli jihozlar qo'yiladi. Mana bu hovliga qaragan romli eshiklarimiz. Hovliga chiqamiz. Hovliga chiqqanda mana bu yerda yozgi oshxona uchun joy, uni yonida hojatxona bor. Hozir u yo tarafdagi joyni ham ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda proyekt asosida tapchangi joy mo'ljallangan va bu yerdan podvalga ham tushsa bo'ladi. Hozir podvalga tushib, 2-chi etajga chiqib, alohida ma'lumot berib, ko'rsatib beramiz. Mana bu hovlimizdagi bitta umumiy hojatxona. Bu yo tarafda ham misol uchun bassen nimadir yana qissa bo'ladi. Bu yozgi oshxonamiz. Ana endi podvalga tushib, hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Binoni umumiy kvadrati 300 kvadrat metr. Podval hozir qorong'i ekan aziz do'stlar. Kamerada baribir ko'rinmayapti. Mana masjiddagi 1-etajdagi joy bo'yicha tegida ham yana xuddi shunaqa kattalikda podvalimizda joy bor. Boya shu ko'chadan ko'rsatganimdek, mana masjid tegida garaj bo'ladi, mashina olib kiriladi. Xo'p. 2-qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqqanda 3-ta xona bo'ladi. Bu yo tarafda 1-ta xona, bu kattalik uchun yotoqxona va bu yerda o'ng tarafda bu garderobning xonasi, chap tarafda o'zini shu dushovoy sanuzillarga mo'ljallangan va bu yerda 2-ta xona bolalar xonasi. Bu yerda bitta, mana bu yerda ham bitta bolalar xonasi va 2-qavatimizni umumiy hojatxonasi mana masjidga mo'ljallangan. Mana endi 2-qavatdan ko'chani ko'rinishi. Mana shunaqa ko'rinishda. Aziz do'stlar, men bu uyni telefon nomerlarini, egasini nomerini aynan pastga opisaniyaga yozib qo'yaman. Agar sizlarga mana shunaqa korobka holatdagi high-tech uylar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumot olasizlar. Yana eslatib o'taman. Bu uyimizni Yakkasaroy tumanida Orientir Rossiya gaz stansiyasi to'g'ri tushganda Golden House domlarini shuni orqa tarafidagi mahalladagi qurib bitkazilgan mana shunaqa korobka holatidagi uyimizni 1.9 sotuqli joyga qurib bitkazilgan. Binoni umumiy kvadrati 300 kvadrat metr. Mana uy egalarining nomerini opisaniyaga qoldiraman. Agar sizlarga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotlarni so'rab bemalol yana telefon qilib o'zingizga kelishib narx-navolarni ham albatta o'zingizga so'rab olasizlar. Mana yana bitta oxirgi finalni vid hovlimizni ko'rinishi.
E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.